Assalomu alaykum, hurmatli Mustang jamoasini kuzatib turgan obunachilarimiz. Bugun 25 mart 2025 yil. Hop, Jizzax shahriga universal дробилка miz chiqib ketyapti. 4 kilovat, 3000 оборот lik, mis motorligi, balonchaligi, 3 million 600 ming narxi. O'zbekiston bo'yicha viloyat, shahar markazlariga доставка miz bepul. Don, xashak, makka so'ta hammasini maydalaydi. Bundan tashqari bizda mana заказ lar ham tayyor bo'lyapti. Granulyatorlarimiz ham tayyor bo'lyapti. Super дробилка larimiz 380, 220 da ishlaydiganlari ham bo'lyapti. 220 da ishlaydigan mini granulyatorlarimiz ham tayyor bo'lib qoldi. Klientlarga yana заказ lar tayyor bo'lyapti. Kimga shunaqa granulyator, мешалка, дробилка, granulyatorlar kerak bo'lsa, Qo'qon shahar, 4 avtobazani. Mustang jamoasining ikkita nomeri bor, adashmanglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.